assalomu alaykum uz azolari bugun sizlar bilan yangi ro'yxatdan o'tgan foydalanuvchilar uchun qirq ming lunagacha berilayotgan bonuslar va kontrakt manzillari uchun fucher uchun 120 yuz yigirma dollargacha bo'lgan bonuslar haqida gaplashib o'tamiz ushbu bonuslarni qanday qilib olish va qanday qilib ishlatish haqida sal tushuncha berib o'taman demak videoni boshlashdan oldin bizna kichkina iltimosimiz kanalga obunab qo'yishni unutmanglar kanal rivojlanishi uchun hissangizni qo'shasiz degan umiddamiz demak boshlaymiz shu virjamiz ming ix deb nomlanadi ro'yxatdan o'tgan har bitta foydalanuvchi uchun 40 ming luna bonus qilib berilmoda ya'ni 8 dollarlik bonus qilib beradi bundan tashqari fuchers uchun bu yerda nechta bonusli tadbirlar ham bor bonusli tadbirlaringizni may revat bo'limida ko'rishlaring mumkin xo'sh ma revat bo'limida ko'rasiz <laughs> bu <laughs> yerda hamma bonuslaringiz mana shu yerda kelib chiqadi xohlagan qabul qilib olishingiz kerak bo'lgan undan tashqari invalid ya'ni kuyib ketgan bo'lslaringiz hamman shu yerda chiqadi bu akkaunt bank eski, 2 yarim yillik 2021 yil sentyabrda ochilgan adashmasam bu xo'sh bu yerda do'stlaringiz taklif qilish orqali ham yaxshigina pul ishlab olishingiz mumkin yaxshigina degan paytda har ikkala tomon ham 10% dan komissiyalar oladi Yeah, siz manga referal kirsangiz sizni savdo qilganingizdan o'n foiz menga beradi manga referat bo'lganingiz uchun esa sizga birjaning o'zi o'n foiz komissiya chegirmalarini bera boradi xo'sh verifikatsiya qilish har doimgidek judayam oddiy pasport orqali verifikatsiya qilasiz birinchida surat yuklash orqali yuzingizni skaner qilib olasiz so. bo'ldi boshqa hech qanday muammo joy yo'q bu yerda eski qilib yurgan ishimiz verifikatsiya hamma tushunadi degan umiddaman Bir siz bu yerda setting bo'limida siz bu o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni o'zgartirishingiz mumkin bundan tashqari mana bu yerda yuz dollarlik yana bonus bor mana shu bu fyючеrs uchun ya'ni savdo nimalari uchun taxminlari uchun beriladi buni bajarish shartlari quyidagicha ya'ni siz depozit qilgan paytingizda ellik dollar depazit qilgan paytingizda besh dollar bonus olish uchun 'shu ikki min dollar savdo qilishingiz kerak ya'ni spotda savdo qilishingiz kerak ikki ming dollarlik savdoni amalga oshirganingizdan so'ng sizga 5 dollar bonus beradi xosh budan tashqari o'ttiz dollar bonus olish uchun futures standard futures trading bonus tuidi fyuchersda savdo qilishingiz kerak sport x ni qo'llab quvvatlaydi mana shu tartibda besh da siz savdo qilishingiz kerak va 25000 dollarlik savdo hajmini bajargan bo'lishingiz şey, kerak uchinchi bosqichda esa standart futures bonus turidi trading bnus 80 dollar orqali siz ə, sportda yigirma ikki darajasiga qo'yib savdo qilishingiz kerak bo'ladi umumiy savdo hajmi ikki yuz ming dollargacha yetib borishi kerak shundan so'ng bu siz, pullar sizning hisobingizga o'tkaziladi va pullarni e, xohlaganingizcha bu, ishlatishingiz mumkin bo'ladi e, kimgadir futures bo'lgan ishtiyoq bor o'shalar uchun hammasi oson deb to'lanadi bajarish ham oson bo'ladi futures bo'limida mana bunday bitcoin parada kirib olasizda bitcoinni pastga tushish short yoki longga tikib shu orqali pul ishlashingiz mumkin o'zi short bo'la turibdi juda judayam ko'p besh ikkisi yigirma mana shu narsa yigirma juda judayam katta tavakkalli narsa bu lekin siz bu yerda o'zingizni orqali ishlaysiz va tezda yigirma ming ikkisini bajarib olishingiz mumkin doimiy kuzatish orqali hech qanday qiyinchilik yo'q faqat biroz shu yerda diqqatliroq bo'lib turasiz xo'sh market bo'limida siz qanday qilib savdo qilib ellik dollaryai yigirma ming dollarni qilishingiz mumkin bu yerda usdt va uki para bor mana shu parada savdo qilish orqali ishlashingiz mumkin chunki bu oson paralar ikkalasi ham bir dollarda komissiya ikki sentgina farqi bor bittasi nol bir butun 007 nol bo'lsa bittasi bir butun parada farq qiladi Mana shunday hech qanday komissiya uzoq ketmaysizda shu tomondan yutasiz bu ishtirok etish ixtiyoriy berdi. Spot bo'limi savdo bo'limi juda ham oddiy avvalida hech qanday o'zgarishlar yo'q 100% qilib belgilaysiz yoki boshqa nimala bo'limda siz yirik nimalar orqali ularning savdosidan nusxa olish orqali pul ishlashingiz mumkin treyderlarning yuqori nimalaridan ko'rsatkichlardan misol uchun mana bu trade мастаа degani qaysi para tikibdi bu parada pul tikkan ikki ming yetmish ikki foiz foydaga turibdi hozir ko'rishingiz mumkin bemalol uarqida gaplashib yoki boshqa ma'lumotlarni ko'rib ishtirok etishingiz mumkin u bilan nusxo faqat siz undan nusxa olgan paytingizda siz unga adashmasam o'n foizni to'laysizda ya'ni u yuz dollar bilan investitsiya kiritgan lekin ikki ming yetmish ikki foiz narx ko'targan va mana bu yerda sol narx yerdao narxososakkiz yuz o'n bir foiz foydaga turibdi ellik so'm yoki boshqa boshqa nimalar bilan tanishib chiqib o'zingizga yoqqan treyder bilan hamkorlikda ishlashingiz mumkin fe bo'limida siz barcha ma'lumotlarni ko'rib chiqishingiz mumkin yangiliklar treyderlar va boshqa ma'lumotlarni ko'rasiz bu yerda narx qaysi tomonga ketayotgani va taxminiy narxlar berib boriladi bu yerda a siz bitcoinni qancha savdo bo'lgani va bitcoin massiv yangiliklaridan tashqari boshqa har qanday ma'lumotlarn beib ko'rishingiz mumkin ya'ni boshqa shaxslar yirik shaxslar tomonidan bu yerda postlar qoldiriladi a bo'limda siz o'zingiz savdo qilgan bo'limni ko'rishingiz mumkin he spot bo'limda bu akkauntda e de -gen man hech qanday pul qoldirmaganman demak nimagadir ro'yxatdan o'tib ochgan ekan shu para akkauntni xo'sh xsh mana bu yerda spot ya'ni siz asosiy bo'limga siznig hisobingizdagi yani pullarni ko'rishingiz mumkin bu yerda shu hamma pullaringiz hisoblanadi mana shu yerda sizda qanday pul bersa shu yerda chiqadi luna mana shu bo'limda chiqadi sizda lunadan yigirma qirq e ming bonus qilib beradi kelajak uchun olib qo'yishni maslahat beraman balkim yo'q bo'lib ketishi mumkin lekin balkim yo'q lekin tekinga sizga olayotgan payt hozir bu imkonqida olishga harakat qiling bu shunchaki taklif majburiy emas bu narsalar xo'sh ko'ramiz qani ochiqmi yo'qmi demak mana ko'rishingiz mumkin minimal amo yigirma mingta ekan sizga qirq mingtagacha bonubera 'turibdi Övüş, mi, bir ming xo'sh fas ikki loni judayam kam bemalol chiqarib olishlaring mumkin binansga yoki boshqa platformalarga chiqarib olib saqlashlaring mumkin shunchaki bu sizga tavsiya internet transfer orqali bir nechta akkauntlar qilib bitta joyda yig'ib qo'yishlaring ham mumkin shunchaki bu ham tavsiya do'stlar kim ishtirok etishni xohlasa ishtirok etish mumkin hech kim majburiy emas bu yerda ish iş, pul ishla shu yerda ishla deyish hech kim nima qilmaydi shunchaki sizga tavsiya qilib berilyapti bu narsa ishlash ishlamaslik bu sizning ixtiyoringizda mana qayerdandir manga nimalardir bonus qilib bergan ekan degan tokendan bergan ekan bilmadim nima uchundir bergan ekana xullas keyin qiziqib ko'ramiz xo'sh xuddi shunday tartibda bu yerda boshqa hech narsa yo'q qo'limdan kelgancha tushuntirishga arakat qildim bu yerda agar sizlarb savol bo'lsa bemalol nima qilishlari mumkin qo'limdan kelgancha savollaringizga javob berib agar bilmaydigan narsani so'rab qo'lsanglar imkon qadar o'rganib sizlarga javob berishga harakat qilaman xullas kanalga obuna qo'yishni unutmanglar kanalda siz uchun foydalai bo'lgan videolar judayam ko'p mana futuresda luna yana aktivlashtirilgan ishtirok etishlaring mumkin bo'ladi bundan tashqari do'stlar hobbi liia dastur ya'ni ambussador dasturida bizda ishga tushirildi hozirda man sinov rejimidaman iltimos qo'llab quvvatlashingizni so'rab qolardim xo'sh bu bizani nimamiz hobi tomonidan tasdiqlangan hozircha sinov rejimida hobi ambassador dasturi bo'yicha biz ish ko'rib oturibmiz agar sizning imkoningiz bo'lsa ushbu guruhga qo'shilib keyinroq tarqatishga yordam bersangiz biz sizdan xursand bo'lardik chunki bir oydan keyin agar hamma narsa to'ligicha tasdiqlansa hobbini rasmiy o'zbekistondagi chati ochiladi va hobbining nimada hobbi birjasida to'g'ridan to'g'ri live o'tkazish ya'ni pramoy efirlar o'tkazish imkoniyati manga beriladi hammasi bir birimizni qo'llab quvvatlashimizga bog'liq agar siz xohlasangiz iltimos yordam berishingizni so'rab qolardim xo'sh xullas imkon qadar sizga har qanday yangi xabarlarni berishga harakat qilaman shunchaki siz qo'llab quvvatlasangiz shuni o'zi yetib ortadi demak bugungi videomiz shundan iborat edi kanalga obuna qo'yishni unutmanglar xayr salomat bo'ling